Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Maishiy texnika jihozlarini ta'mirlash kasbi bo'yicha darsning mavzusi elektr ployikalar. Elektr ployikalar. Ishlab chiqarish korxonalari tomonidan turli xildagi elektr ployikalar ishlab chiqariladi. Ular asosan sochlarni jingalak qilish maqsadida turli xildagi diametrda ishlab chiqariladi. Ya'ni elektr ployikalar konus ko'rinishida ikkita stvolli, uchta stvolli stylerlar hamda qistirgichli gafrili elektr ployikalarga bo'linadi. Ularning asosiy vazifalari sochlarni turmaklash, dazmollash yoki jingalak qilishdan iborat bo'ladi. Qistirgichli elektr ployika mexanik tarzda boshqariladi. Ular sochlarni ketma-ketlikda o'rab 30 soniya vaqtgacha ushlab turib, keyin qistirgichdan chiqazib yuboriladi va shu orqali sochlarni jingalak qilinadi. Konus shaklidagi elektr ployikalar sochlarni o'rab jingalak qilinadi. Stylerlar ikkita stvolli yoki uchta stvolli bo'ladi, asosan qizdirish elementlari elektron boshqaruv yoki mexanik boshqaruv orqali elektr tokini boshqariladi va qizdirish darajasi shu orqali ko'payib kamayadi. Asosan elektr ployikalar 60 daraja issiqlik harorati va 200 daraja issiqlik haroratigacha qizdirish imkoniyatlariga ega. Elektr ployikalar quyidagi elementlardan tashkil topgan. Asos, tarmoq simi, tirgak, silindr stvoli, qistirgich va boshqaruv tugmalaridan tashkil topgan. Elektr ployikalar asosan ikki tizimda ishlaydi, ya'ni ikkita turda ishlab chiqariladi. Mexanik boshqariladigan tugmalar orqali boshqarib qizdirish darajasini, haroratini boshqaradi. Elektron tartibdagi boshqaruv tizimida maxsus mikroskema va tiristorlar yordamida kuchlanishni o'zgartirib qizdirish darajasi boshqariladi. Elektr ployikalar ba'zi bir ishlab chiqarish korxonalari tomonidan qizdirish elementi almashlab universal tarzda boshqariladigan elektr ployikalar ishlab chiqariladi. Ular asosan qistirgich diametri va sochni turmaklash jarayonidagi jingalaklar yoki gafri orqali farqlanadi. Sochlarni turmaklash jarayonida qizdirish elementining sirtidagi diametri 10 mm'dan 50 mm'gacha ishlab chiqariladi. Sochlarni jingalak qilish millimetri ortib borishi natijasida jingalaklar sonining eni kengayishi va jingalaklar soni yoyilishiga olib keladi. Ya'ni 10 mm'dagi jingalak holati bilan 50 mm'lik holatini ko'radigan bo'lsak, bir-biridan juda farqi bo'ladi. Shuning uchun ishlab chiqarish korxonalari bunday kamchiliklarni yo'qotish maqsadida asosan qizdirish elementini diametrini o'zgartirdi. Va natijada turli xildagi nasadkalarni asosiy boshqaruv tizimiga ulab turli xildagi ko'rinishga ega bo'lgan jingalaklar hosil qilindi. Ishlab chiqaruvchi korxonalar tomonidan asosan elektr ployikalar o'zgaruvchan 220 volt kuchlanish bilan ishlaydi. Iste'mol qiladigan quvvatlari 25 vattdan 90 vattgacha bo'ladi. Issiqlik harorati 60 dan 200 daraja haroratgacha yetib boradi.
Tarmoq shnurining uzunligi 1.8 metr hisoblanadi. Issiqlik haroratini boshqaruvchi ikki turda bo'ladi, ya'ni mexanik boshqariladigan deyiladi yoki bo'lmasam elektron boshqariladigan deb o'tiladi. Texnik pasportida mavjud yoki mavjud emas deb ko'rsatiladi. Qizdirish vaqti 30 soniyani tashkil qiladi. Ya'ni asosiy texnik ko'rsatkichida turi belgilab o'tiladi. Agar konusli bo'lgan bo'lsa, uni qistirgichi bo'lmaydi. Ploykali bo'ladigan bo'lsa, qistirgichli yoki qistirgichsiz deb aytib o'tib ketiladi. Elektr ploykalarining prinsipial elektr sxemasi quyidagicha ishlaydi. Sxema o'qilish tartibi jarayonida oldin asosiy elementni gapirib o'tiladi. Ya'ni nimalardan tashkil topganligi. Tarmoq simi, qo'shib ajratuvchi kalit, tarmoq bilan bog'langanligini bildiruvchi zanjir va qizdirish elementidan tashkil topgan. O'zgaruvchan 220 volt kuchlanish vilka ulanganida tarmoq kuchlanishining bir uchi off-on ajratuvchi va qo'shuvchi kalitga borib, kalit orqali qaysi vaziyatga ulangan bo'lsa, ana shu vaziyatda o'tadi. Va qizdiruvchi elementdan o'tib, tarmoqning ikkinchi uchiga keladi. Ya'ni bu harorat eng yuqori harorat hisoblanadi. Tarmoq kalitining vaziyatini o'zgartirib, ikkinchi, uchinchi holatdan birinchi, ikkinchi holatga o'tkazamiz. Mana bu o'tish jarayonida tarmoq kuchlanishining bir uchi birinchi uchdan o'tib, diod orqali o'tadi. Yarim o'tkazgichli diod orqali o'zgaruvchan elektr toki oqib o'tish jarayonida o'zidan elektr tokini bitta yarim davrini o'tkazganligi sababli bu yerda pulslangan tok hosil bo'ladi va kuchlanish kuchi hosil bo'ladi. Shu jarayonda 3-chi holatga nisbatan 1-chi holatga olinganida qizdiruvchi elementning oziqlanish kuchlanishi kamayadi. Buning natijasida qizdirish darajasi kamayadi va oqibatda stvolning qizdirish harorat darajasi 150 dan 200 daragacha o'zgarishi kutiladi. Tarmoq kuchlanishi diod orqali o'tib, qizdirish elementiga borgan vaqtda R1 va LED1 elektr zanjiri mavjud. Bu elektr zanjir tarmoqqa ulangan vaqtda yorug'lik diodi yorishishi tarmoq bilan bog'langanligini bildirib turadigan elektr zanjir hisoblanadi. Mana shu zanjir orqali tarmoq off-on holati ajralib qo'shilishi ma'lum qilib turadigan zanjir hisoblanadi. Elektr ploykalar ikki usulda buzuqlik nuqsoni topiladi. Ya'ni bitta usuli ularni qarshiliklari o'lchab buzuqlik nuqsonlari topiladi yoki multitesterda voltga qo'yib turib, unda kuchlanishni o'lchash bilan buzuqlik nuqsoni qidirib topiladi. Hozirgi sxemamizda prinsipial sxemaga multitester orqali ulanib, elementlardan qarshiliklarini o'lchash yoki kontaktlarni qo'shib ajralish jarayonlari ko'rib chiqiladi va bu jarayonda multitesterdagi qarshiligi orqali buzuqlik nuqsoni bor yo'qligi aniqlanadi. Buning uchun birinchi navbatda multitesterni om holatiga olamizdi. Tarmoq uzilgan holatda shubni bitta uchini birinchi kontaktga ulaymiz. Birinchi kontaktga ulagandan keyin multitesterning ikkinchi shub uchlarini uchinchi, ikkinchi holatlarga
diyotdan o'tgan holatiga, cho'lg'amdan qizdirish elementidan o'tgan holatga qo'yib turib, buning qarshiligi tekshiriladi. Va buzuqlik nuqsoniga tashxis qo'yiladi. Birinchi holatga qo'yilganida birinchi kontakt 3 qaytib keladi. İkinci holatga qo'ygan paytimizda birinchidan o'tib, diyoddan o'tib keladi mana. Ya'ni diyod butunmasligi tekshiriladi. Ishchi holatda nosoz holat. Uchinchi holatga kelinadigan bo'lsa, kontaktdan o'tib, ya'ni tarmoq kalitining kontaktlari, qizdirish elementi va qizdirish elementining ikkinchi uchi. Va shu orqali ham tarmoq kaliti qizdirish elementining cho'lg'amlari qarshiliklari tekshiriladi. Uzilgan holati bo'lsa, almashtirish yo'li bilan bartaraf etiladi. Elektr ployklarda kuchlanishni tekshirib tashxis qo'yiladi. Bunday holatlarda sxema yordamida 5 ta holatda bartaraf etilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ya'ni elektr ployka tarmoqdan uzilgan holatda multitesterni birinchi shub uchini qo'yamiz. O'rnatib olamiz. Keyin ikkinchi holatimizda elektr ployka'ni vilkasini tarmoqqa ulaymiz. Ulaganimizdan so'ng shubni ikkinchi uchini kalitning birinchi uchiga ulaymiz. Bu holatda tarmoqdan kelayotgan kuchlanish bor yo'qligi tekshiriladi. Ya'ni tarmoq simi, vilka va undan oqib o'tayotgan kuchlanish tokni tekshirib imkoniyati bo'ladi. İkinci holatda birinchi va ikkinchi kalitning kontaktlari bor yo'qligi tekshiriladi. Ya'ni kontakt surilib birinchi ikkinchi holatga olinadi. Shubning qizil uchi kontakt 2 ga olib qo'yiladi. 3-chi holatda kontakt surilib turib 3-chi holatga olib boriladi va shu orqali tarmoq kaliti sozligi tekshirib ko'riladi. 4-chi holatda kontakt orqali diyoddan oqib o'tayotgan kuchlanishni tekshirib o'tiladi. Ya'ni kuchlanish diyod orqali o'tish jarayoni tekshiriladi. 5-chi holatda spiraldan kuchlanish bor yo'qligi tekshiriladi. Mana shu zanjirlar yordamida, ya'ni voltmetrni qo'yib turib, kuchlanish o'lchab, buzuqlik nuqsonlari bartaraf etiladi. Elektr ployklar yorug'li texnologik xarita yordamida ketma-ketlikda ta'mirlash ishlari amalga oshiriladi. Uning uchun elektr ployka birinchi navbatda qismlarga ajratilgan holatda otvertkalar yordamida ajratiladi. Ajratib bo'lingandan keyin multitester yordamida nasadga yoki qizdirish elementi, tarmoq simi, boshqaruv tizimi tekshirib o'tiladi. Tekshirish jarayonida qaysi bir element ishlamayotgan bo'lsa, almashtiriladi. Elektr ployka tarmoq ulanganda tarmoq bilan bog'lanmayapti. Asosiy elektr ploykalarda birinchi navbatda tarmoq simi tekshiriladi. Tarmoq simini tekshirishimiz uchun multitesterni o'm holatiga o'tkazib, birinchi testerni shubini bitta uchiga tekkizib, simning ikkinchi uchi bilan bog'lanmayotganligini bilib olamiz. Keyin vilkadagi uch joylari almashtirilib, keyin ikkinchi uch asosiy markaziy simga ulanadi va shu orqali tarmoq simi tekshirib o'tiladi. Elektr ployka tarmoqqa ulanganda qizdirish elementi qizmayapti. Ya'ni bunday holatda tarmoqdan uzilgan holatda
o'm holatiga olib turib, qizdirish elementi qarshiligi tekshiriladi. Qarshiligi tekshirib o'tiladi. İkinci usulü multitesterni volt holatiga qo'yib turib, tarmoqqa ulangan holatda oziqlanish kuchlanishi o'lchaniladi. Va shu orqali qizdirish elementiga tashxis qo'yiladi. Ya'ni oziqlanish kuchlanishi kelayotgan bo'lsa, qizmayotgan bo'lsa, qizdirish elementi almashtiriladi. Agar oziqlanish kuchlanishi bo'lmasa, unda bundan oldingi elektr zanjir tekshirib o'tiladi. Elektr plokani boshqaruv bloki asosan tarmoq kalitidan tuzilgan. Tarmoq kaliti o'rta holatda markaziy sim kelib, birinchi va uchinchi sim orqali oziqlanish kuchlanishi o'tadi. Ya'ni markaziy sim bize kalitni joyini o'zgartirgan paytimizda kalitni o'zgartirgan vaqtida birinchi, ikkinchi, uch qo'shilishi mumkin, ikkinchi, uchinchi qo'shilishi mumkin. Mana bu multitester yordamida kontakt borligi yoki kontakt yo'qligi tekshirib o'tiladi. Agar kontaktlar qo'shilish, ajralish paytida nosoz bo'lsa, almashtirish yo'li bilan bartaraf etiladi. Elektr plokidagi buzuqning nuqsonini bartaraf etilganidan so'ng qismlarga ajralish jarayonining ketma-ketligida elektr plokani qaytadan elementlari joyiga qo'yib yig'iladi. Yig'ilganidan so'ng uning ustki qopqoqlari ozodalashtirilib, so'ngra tarmoq bo'lib tekshiriladi. Uning qizdirish darajasi va tarmoq kalitini ish sifati va so'ngra tarmoqdan uziladi. Bugungi darsimizning nazariy qismi o'z nihoyasiga yetdi.